بسم الله الرحمن الرحيم. الذي شندايكي ديجانا بو أردت الجراماتيكاست اسم مفصوله ديلاد المدرس أستاذ الذي شندايكي يعني شنداي أستاذ كي ديجانا. مثلا منا اقرأ أقرأ ديجانا بصوت عال بلند أوز بلند بي بلند ديجانا. من أين المدرس الذي خرج؟ اگر orqadan ترجمه قلسه گن دیگه معنا برمز. چخگن اوقتوچه قیر دن. اگر آلددن ترجمه قلسه شنده ایکی دیمز. من این المدرسو. اوقتوچه قیر دن. شنده اوقتوچه کی خارجه چخده. چخگن اوقتوچه قیر دن. الازی شنده ایکی دیگه. من این الوزیر الازی خارجه. وزیر قیر دن. Shunday vazirki xoraja chiqgan. Ana endi orqadan tarjima qilsak, chiqgan vazir qayerdan bo'ladi. Tushunali? Agar oldidan tarjima qilsak, shundayki, orqadan bo'lsa gan degan ma'no beriladi. Min aynal imamul lazi xoraja? Chiqgan imom qayerdan? Imom qayerdan? Shunday imomiki, allazi shundayki xoraja chiqdi. Min aynat talibul lazi xoraja? Chiqqan talaba qayerdan? Faqat bu allazi eslab qolamiz muzakkar uchun. Min aynal muhandisul lazi xoraja? Chiqqan muhandis qayerdan? Muhandis qayerdan? Shunday muhandiski allazi shundayki xoraja chiqdi. Min aynal waladul lazi xoraja? Chiqqan bola qayerdan? 6 raqam 5 4 3 2 1. Uchchalovi 123 bo'ladi. Bu uchchalovi nima qilsak Nechi bo'ladi? 456 bo'ladi. Xo'p, allazi shundayki al-imamu qo'ysak allazi imo al-imamul lazi shunday imomki degan ma'no bo'ladi. Min aynal mudarrisul lazi xoraja? Xo'p. Bu yerda mana qovusni ichidagi so'zni bu yerga olib kelib qo'ydilar. Chiqqan, chiqgani, chiqgan o'qituvchi qayerdan? Bu yerda ana endi Qovusni ichidagi so'zni mana o'rtaga olib kelib qo'yamiz va tarjimani aytamiz. Min aynal imamul lazi xoraja? Chiqgan imom qayerdan? Orqadan tarjima qilsak gan, agar oldidan kelsak qayerdan? Shunday imomiki xoraja chiqdi. Min aynat talibul lazi xoraja? Chiqgan talaba qayerdan? Min aynal fallahul lazi من أين الفلاح الذي مسؤوليمس من أين الفلاح الذي خرج چخگان دهقان قيردن 5 رقم أنا اند اوزمس قلمس من أين الرجل الذي من أين الرجل الذي خرج چخگان كش قيردن من أين الطبيب الذي اوليمس طبيب الذي خرج چخگان شفاكار قيردن بوگنگ درسمه شو شنو اوزه كفاية قلده